Assalomu alaykum, efirda Ichki ishlar vazirligi axborot xizmatining kundajisti. Samarqand viloyatida ichki ishlar organlari xodimlariga xizmat intizomi va qonunchilikka qat'iy rioya qilish yuzasidan yig'ilish bo'lib o'tdi. Surxondaryo viloyati ichki ishlar organlari xodimlarining farzandlariga oliy o'quv yurtlariga kirishlari uchun tavsiyanomalar topshirildi. Xorazm viloyatida xotin-qizlar o'rtasida huquqiy targ'ibot tadbirlari o'tkazildi. Toshkent shahrida firibgarlik jinoyatini sodir etgan shaxsga nisbatan jinoyat ishi qo'zg'atildi. Navoiy viloyatida 3 ta xonadonni tunab o'g'irlik jinoyatini sodir etgan shaxs qo'lga olindi. Farg'ona viloyatida yashash xonadonida 56 tub ko'k nori giyohvandlik o'simligini parvarish qilib kelayotgan shaxs aniqlandi. Namangan viloyatida qo'shnisining xonadonini tunagan shaxsga nisbatan jinoyat ishi qo'zg'atildi. Ushbu xabarlarning to'liq tafsiloti va boshqa yangiliklar bilan Ichki ishlar vazirligining Telegram ijtimoiy tarmog'idagi rasmiy sahifasi orqali yaqindan tanishishingiz mumkin. Salomat bo'ling.